Bugun Elitni remont jamoasi uchun juda ham mas'uliyatli kun. Sababi bir injiq mijozning uyi ta'mirdan chiqdi va u bugun uyni qabul qilib olmoqchi. Jamoa start holatida, hamma tayyor va ishga kirishdi. Hamma tayyormi? Mijoz kelyapti. Ko'rib turganingizdek, bizning injiq mijoz yetib keldi va u uyini ko'rmoqchi. Mijoz obyektga yetib keldi. O, jiddiy-ku. Mijoz obyekt ostonasida turibdi. U tekshiruvga o'tdi. U judayam qattiq tekshiradi. Sinchkovlik bilan tekshiradi. Biror xato topsa bormi? Ha, oson emas. Har bir detallargacha qarayapti. Hey, menga qarang, rosa tekshirdingiz. Uyingizning ta'miri sizga yoqdimi? Zo'r. Menga yoqdi. Ha! Missiya bajarildi. Sizga ham sifatli remont kerak bo'lsa, Elitni remontga murojaat qiling. Elitni remont. Biz xonadoningizga kerakmiz.